Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Hozir siz Vidkun kanalidasiz va sizlarga tezkor va qaynoq mavzularni ulashmoqchimiz. Barchamiz bilgan tanigan, ya'ni Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning yangi qarorlaridan biri. Har bir inson o'lgani uchun 115 ming so'mdan Gorkov uchun to'laydi. Ya'ni bu davlat budjetiga tushadi va bundan tashqari, agar siz boshqa dindan bo'lsangiz, 90 ming so'm to'lov to'laysiz. Bu har bir inson uchun majburiy. Xullas, o'lishning narxi e'lon qilindi. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning qaror loyihasi e'lon qilinibdi. Toshkent shahri qabristonlarida go'r qazish va marosim xizmatlari uchun pulli xizmat ko'rsatish tariflari haqida. Xullas, o'lishning narxi e'lon qilindi. An'anaviy musulmoncha go'r qazish katta go'r bittasi 115 ming so'm, qabristonlarda boshqa dinga mansublar uchun go'r qazish katta go'r bittasi 90 ming so'm. Avvallari beshikdan qabrgacha ilm izla deyilardi. Hozir bu jumla o'zgardi. Beshikdan qabrgacha byudjetga pul to'la. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hozir. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Rayhon G'aniyeva va Munisa Rizayeva o'rtasidagi munosabat keskin o'zgarganligi sababida gapirib o'tdi. Ya'ni Munisa Rizayeva Rayhon G'aniyevaga hurmatsizlik qilgani uchun juda ham qattiq xafaman deb ta'kidlab o'tgan edi. Uning menga nisbatan hurmatsizligidan hayron bo'ldim. Rayhon Munisa Rizayeva bilan munosabatlari sovuqlashgani haqida gapirdi. Milliy telekanalning nishonda dasturida Munisa Rizayeva va Rayhon o'rtalaridagi munosabatlar sovuqlashgani haqida gapirdi. Bilasizmi, Rayhonning bitta jihati bor, o'zidan o'zi xafa bo'ladi, o'zidan o'zi yana siz bilan yaxshi bo'lib qoladi. Oxirgi marta Rayhon menga SMS yozdi. Men sendan xafa bo'lib yurgandim, lekin sen mening tushimga kirding. Men unga yaxshi, zo'r, sen Instagramda meni unfollow qilding. Men ham seni unfollow qildim, lekin mendan nimaga xafaligingni hali ham tushunmadim dedim. O menga xafa bo'ldim deb yozdi. Men maylonda xafa bo'lsang dedim, deydi Munisa Rizayeva. Rayhon Munisaning so'zlariga quyidagicha izoh berdi. Men Munisaning gaplarini eshitib, uning menga nisbatan qanday hurmatsizlik bilan gapirgandan hayron bo'ldim. Uning so'zlarida negativ juda ko'p. O'ylashimcha u hali yosh qiz, unda hammasi oldinda. Bilmadim, balki uning uchun kun kelib qadriyatlarning mazmuni o'zgaradi va hammasi o'z o'rniga tushib ketadi. Hammamiz bir xil odammiz, kimdir baland, kimdir past emas. Allohning oldida hammamiz tengmiz. Hammamizning borar joyimiz bir. O'sha joyga hammamiz o'z gunohlarimiz bilan boramiz va ular uchun o'zimiz javob beramiz. Shuning uchun menda hech qanday e'tiroz yo'q. Hattoki uning menga bo'lgan salbiy munosabatiga ham. Bu uning huquqi, uning tanlovi, tarixi va multfilmi. Rayhon o'zbek shou-biznesi vakillari o'rtasidagi do'stlikka ishonmasligini ham aytib o'tdi. Biroq istisno tarzida hozir Rossiyada ijod qilayotgan asli o'zbekistonlik xonanda Sug'diyona bilan uzoq yillardan beri do'st ekanligini misol keltirdi. Bir-biridan xafalashib qolgani sababiga esa ikkala xonanda ham aniqlik kiritmagan. Bir vaqtlar ular qalin do'st edi. Hamkorlikda bir necha duetlar ijro etgan. Munisa va Rayhon ijrosidagi bor yoki yo'q qo'shig'i ancha ommalashgan. Muhojirlar chet eldan olib kelayotgan buyumlari uchun boj to'lovi keskin oshib bormoqda va ko'plab shafyorlar esa ishsiz qolishdi. Hozir esa xalq qabulxonalarida barcha fuqarolar yig'ilib u yerda muhokamaga o'rin qo'yishmoqda. Ola, hurmatli Rossiya qatnaykonlar, hamma yig'ilgan, hech kim eshitmayapti bizani. Ola, shuncha xalq yig'ilgan, ol yana kelyapti hammani. Hamma yig'ilgani. Xalq qabulxonasiga o'tiribmiz, ana hech kim eshitmayapti bizani. Ana shuncha odam yig'ilgan mana. O'tirimiz hech kim bizni eshitmayapti. Bor tamojinga bor deydi. Tamojina hal qiladi, boshqa ishlar. Shuncha kishi beish bo'lib qoldi. Ishlab o'tirgandik. Oyiga masalan
har bir kishi 4 milliondan 5 milliondan boshxona byudjetga pul tushirib o'tirgandik. Bir kechaga 200 million pul tushirib o'tirgandik, o'zaroz hisoblaganmamiz yig'ilib, o'yiga 6 milliarddan pul tushirib o'tirgandik. Ana bu o'li 1% 1% yig'ilmagan odamlarni o'li endi yig'ilamiz. Kelib taylona odamlar 1 million. 300 kishi 400 kishi qatnab tirikchilik qilib o'tirgandik. Hech kimga zararimiz tekkani yo'q. Byudjetga pul tushirib o'tirgandik, kakfalojni hammasini. Mana 5 Sony o'zining elektromobilini taqdim qildi. Yaponiyaning Sony kompaniyasi Las-Vegasda o'tayotgan Consumer Electronic Show 2020 ko'rgazmasida o'zining ilk elektrokari Vision S-ning konseptini taqdim qildi. Elektromobil 33 turli tashqi va ichki datchiklar, bir nechta keng ekranli displeylar va 360 reality audio tizimi bilan jihozlangan. Bu loyihada Sony'dan tashqari BlackBerry, Bosch, Nvidia, Qualcomm va boshqa texnologik kompaniyalar ishtirok etmoqda. Elektromobil uchun asosini avtomobil ehtiyot qismlari ishlab chiqaruvchi Magna kompaniyasi ishlab chiqqan. Avtomobil har biri 268 ot kuchiga ega, ikkita dvigatel bilan jihozlangan va 100 km/soat tezlikka 4.8 soniyada erisha oladi. Mashinaning maksimal tezligi 240 km/soatni tashkil qiladi. Ayni vaqtda Yapon kompaniyasi elektrokarni qachon seriyali tarzda ishlab chiqarishi noma'lum. O'zbekistonliklar qaysi davlatlarga vizasiz borishi mumkin? Helly Partners kompaniyasi har yili e'lon qilinuvchi xalqaro pasportlar indeksini yangiladi. Ushbu indeks mamlakatlarning o'z fuqarolariga taqdim etadigan o'tib yurish erkinligi darajasi bo'yicha reytingdir. Kompaniya barcha mamlakat va hududlarning viza rejimi qoidalarini o'rganib chiqib, har bir mamlakat fuqarolari nechta mamlakatga viza rasmiylashtirmasdan turib tashrif buyura olishini aniqlaydi. O'zbekiston 2020 yilda avvalgi yangilanish bilan solishtirganda 5 pog'ona pastlab 85-chi o'rinni egalladi. Hozirda respublika fuqarolari 57 ta davlatga vizasiz borishlari mumkin. Pasportlar reytingida Yaponiya yetakchilik qildi. Ushbu davlat fuqarolari vizani oldindan rasmiylashtirmasdan turib 191 mamlakatga bora oladi. 2-chi o'rinni 190 mamlakatga bora olish imkoniyati bilan Singapur, 3-chi o'rinni 189 mamlakat bilan Germaniya va Janubiy Koreya egalladi. Quyida O'zbekiston fuqarolari vizasiz borishi mumkin bo'lgan davlatlar ro'yxati keltiriladi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Indoneziya, Malayziya, Filippin, Turkiya, Belarus, Moldova, Rossiya, Ukraina, Armaniston, Ozarbayjon, Gruziya, Namibiya, Kok orollari, Mikroneziya, Niu, Antigua va Barbuda, Barbados, Dominika, Gaiti,